Assalomu alaykum aziz tomoshabin, qadrli yurtdosh, efirda Mingchinar, siz bilan Zafar Do'ltayev. Men bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan O'zbekiston Respublikasining tepada o'tirgan o'sha katta amaldorlar, katta bir xalqning hayotiga javobgar bo'lgan insonlar tomonidan tashkil etilgan bir vazirlik haqida suhbat olib bormoqchiman. Bu vazirlik asosan nima ish bilan shug'ullanadi? Asosan ularning o'sha vazirlikning oldiga qo'ygan eng oliy maqsadi nima? Albatta bu maqsad uning nomidan ham ko'rinib turibdi. Bu vazirlik barchaga ma'lum bu mashhur bo'lgan kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashuvchi bir vazirlik deb prezident nom bergan. Endi kambag'allikni qisqartirish degan bo'limi bugungi kunda endi foydasi tegmaydi. Hech bir kambag'alga bu vazirlikning foydasi tegmaydi. Hech bir kambag'al oilani qiynalayotgan, moddiy tomondan qiynalayotgan, ishsiz bo'lib pul topa olmayotgan, o'sha oilada boquvchisini yo'qotgan yoki bo'lmasam topayotgan puli bir eng kam pensiya, eng kam davlat ishidagi eng kam oyliklarga ishlayotgan oilalarga hech qanday amaliy yordam ko'rsata olmaydi. Bu vazirlikning endi mutlaqo keragi yo'q. Bu vazirlikni endi bemalol tugatsa ham bo'ladi. Qo'rqidek shunchaki u davlat byudjetidan maosh olib yotishi bu byudjetga bo'lgan eng katta bir zararni keltirib chiqaradi. Nima uchun? Endi sabablari haqida biroz gapirib o'tsam. Misol uchun jamiyatda mana shunday qiynalgan oilalar, har bitta oilani boshlig'i bo'ladi. O'sha oilada haqida qayg'urayotgan insonlar bo'ladi va o'sha oila qandaydir bir ishni amalga oshirsam, men hayotim o'zgaradi degan bir qandaydir bir xayol bilan, qandaydir bir g'oya bilan yashaydi. Va bu g'oyani amalga oshirish uchun, misol uchun tadbirkorlik qilish uchun, biznes qilish uchun, biron bir ishga asos solish uchun o'zidan mablag' bo'lmagani uchun albatta mahallaga murojaat qiladi. Prezidentning buyrug'i bilan, prezidentning tashabbusi bilan mahalla yettiligi degan bir shunday bir ishchilar tashkil qilingan va ularning ichida hokim yordamchilari degan shtat joriy qilingan. Albatta o'sha o'zining g'oyasiga, o'zining biznes rejasiga ega bo'lgan o'sha kambag'al oila to'g'ridan-to'g'ri rais va mahalla raisi, undan keyin hokim yordamchisiga uchraganda hokim yordamchisi unga nima taklif qiladi? Albatta u o'sha biznes rejasini tinglab ko'radi, uni amalga oshirish chora-tadbirlarini ko'rish uchun unga albatta eng avvalo banklar berayotgan kreditlarni taklif qiladi. Kambag'allikdan chiqarish yo'nalishiga, o'sha vazirlikning ishiga, o'sha vazirlikning bevosita va bilvosita ish rejasi, ish tartibiga kiradi bu jarayon albatta. Kambag'al oilada ish bilan ta'minlash, o'sha yerda bir qandaydir bir ishlab chiqarish yo bo'lmasam tomorqasida biron bir mahsulotni yetishtirish yo bir baliqchilik bilan, parrandachilik bilan, chorvachilik bilan shug'ullanishni istagan, imkoniyati bor-u, xohishi bor-u, lekin imkoniyati bo'lmagan insonlarga taklif qilinayotgan bank kreditlari bugun bu oilaga yordam bera olmaydi. Nima demoqchiman? Bugun O'zbekiston Respublikasining kambag'allikdan qisqartirish vazirligining qo'lida hech qanday imkoniyat qolmadi. Bu vazirlik xalqqa hech narsa taklif qila olmaydi. Albatta kredit taklif qiladi, lekin bu kreditlar bugun o'zini oqlamaydi. Aksincha, men kambag'allikdan qutulaman deb ishni boshlagan odamni aksincha qarz botqog'iga botirib, bankrot qilib hali bir o'z biznesi bir g'uncha ochmasdan so'lib qurab ketishiga sababchi bo'ladi. Nima uchun shunday? Chunki Markaziy bankning axborotiga ko'ra endi odamlarga imtiyozli kredit berish imkoniyati mavjud emas. Bunga sabab qilib O'zbekiston milliy valyutasining inflyatsiyasi o'sha chegaradan chiqib ketganligini, umuman me'yor talablariga javob bermasligini e'lon qildi. Va shu natijada banklar o'z kreditlariga qo'yadigan imtiyozli degan foizlarni olib tashladi. Eng kam beriladigan kreditlarning foizi 25% dan 39% gacha bo'lib bugun joriy etilyapti. Bundan tashqari eng yomoni shundaki, banklar bugun shunday bir amaliyotni, shunday bir tadbirni ham amalga oshiryaptiki, pishig'ishdan
pishig'ishdan qurilgan uyga kredit beradi, lekin pishig'ish emas, ya'ni oddiy loydan, xomg'ishdan qurilgan uy egalariga kredit bermaymiz degan vajlarni ham keltira boshladi. Demak, kambag'allikdan chiqaman degan odam uchun hech qanday imtiyozli yordam hukumat tomonidan, o'sha vazirlik tomonidan bugun amaliyotda yo'q. Demak, o'z-o'zidan ma'lumki, bu vazirlikni tugatish kerak. Bu vazirlikning mutlaqo xalqqa keragi yo'q. Bu vazirlik hech qanday yordam bera olmaydi. Bu vazirlikning qo'lida imkoniyat qolmadi. Bu vazirlik endi xalqning og'ir kunida xizmat qila olmaydi. Shuning uchun bu vazirlikni albatta tugatish kerak va o'shalarga beriladigan oyliklar o'sha davlat byudjetiga kerak bo'lsa bugun zarar yetkazyapti o'sha vazirlik byudjetga. Lekin mana bu yoqda shunday bir kam pensiya, kam oylik bilan ishlayotgan davlatning tashkilotlaridagi xodimlar bor. 1 million, 1 million 200 ming oylik olayotgan. O'sha vazirlik olayotgan, vazirlikda ishlayotgan odamlar olayotgan o'sha oyliklarni mana shunday kam oylik bilan ishlayotgan, ertalabdan kechgacha bir stavka ishlayotgan xodimlarga bo'lib berilishi har qanday adolatning bir mezoni, adolatning bir ko'rinishi bo'lgan bo'lardi. Bu vazirlikni endi mutlaqo tugatish kerak. Xalq, odamlar, ayniqsa jamiyatning eng quyi qatlamida yashovchilar bugun hayotini o'zgartirish imkoniyatiga minimal tarzda, nisbiy tarzda 1% 2% imkoniyati bor xolos. Lekin mana atrofingizga qarasangiz, aksariyat xonadonlar bugun mana shu aholining eng quyi qatlamida yashayotgan aksariyat xonadonlarning hayoti o'zgarmayapti. Hayoti bir xil turibdi. Na oldinga siljish bor, orqaga ketsa ketadiki, lekin oldinga siljish kuzatilmayapti. Masalan, qishlog'ingizda, o'zingiz yashab turgan hududingizda atrofga bir nazar soling. Qani kimning uyida o'zgarish bor? Kim uyini ta'mirlayapti, kim avtomobil olyapti, kim to'y qilyapti, kim mana shunday bir hayotida bir yaxshi vaziyatlarni amalga oshiryapti. Albatta, xorijga borib ishlayotgan mehnat migrantlarining topayotgan daromadlari evaziga O'zbekiston bozori harakatda, oborotda va o'sha oila a'zolarining uylarida o'zgarish bo'lyapti. Lekin O'zbekistonda qolib o'sha nisbiy oylik, nisbiy pensiyaga yashayotganlarning hayoti umuman o'zgarmayapti va bu hayotni o'zgartirishga bugun mana shu kambag'allikni qisqartirish vazirligining qo'l oyog'i bog'langan, hech qanday nafi tegmayapti. Foydasi yo'q bu vazirlikni. Tugatish kerak. Tamom. Vassalom. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.